Nima bu? Ong. Bu shundoq insonni holatiki o'yga, xayolga bir nimani boshdan oxirgacha o'ylab chiqishga va yashashga javob beruvchi holat. Holat hisoblanadi. Ong. Ong. Anglash jarayonida mana mana shu hammasi. Ongga polniy kontrol qilsa bo'ladi. Ya'ni ongga kengaytirsa bo'ladi, toraytirsa. Mana masalan, hissasi chungiz kelmay turgan paytda bittasi gapirsa, qalb shu sig'may turadi ichingizga. O'shanda siz toraytirayotgan bo'lasiz ongingizni. Da? Agar rivojlanishingiz to'xtashi boshlasa, da o'zingiz sizni ishlash to'xtatishni boshlasangiz, kamaytirishni boshlasangiz, ong torayuradi, torayuradi, oxir mana qa ham bo'lib qoluradi. To'g'ris, ongga yana o'sha joydan yana kengaytirib tashlash mumkin. I kengaytirganda predel yo'q, chegara yo'q. To'g'ris, xohlaganingizcha o'ynaverasiz ong bilan. Yasnada? Вот, shuni yozib qo'ying. Ongga polniy kontrol qilsa bo'ladi. Ong har doim kontrol ostida bo'lishi mumkin. Xohish kontrol qiladi ongga. Ong shundoq narsaki, любой ichingizga kirgan informatsiyani, любой axborotni. Siz yozmayapsizmi? Siz eshitib anaqa qilasiz. Ладно. Siz bugundan boshlab har kuni kelasizmi? A yozmasangiz qanday ishlatasiz bilan? Ili yozishga qiynalasizmi? Qiynalasiz, mayli, xo'p, unda shunday qilasiz. O'zi o'qishda ham shunday o'qiysizmi? Diktofonga yozib. Ha, mayli, всё, я поняла вас. Любой кирган информацияны кайта англап чыгышы мүмкүн, көтөрүп кайта көрүп чыгышы мүмкүн. Башкадан хис кылып чыгышы мүмкүн, унга оң жооп берди. Ва аны внутренний диалог бар, ичинде кита адам барга окшойду дешеди. Карай, балалыгымыздан билмейбиз, второе я дебирамыз да. На самом деле просто акыл менен калп гаплашаткан болот. А буны оң аркылы полный контроль кылса болот да, акыл менен калп битте уровеньде иштей деген кылып койса болот. Яны экелеси эки кыл томонго тартмай деген кылып койса болот. Энди оң асты эмне? Бу мияны бир кысмы. Оң асты жавап берадиган нарсалар. Оң асты жавап берады инсонны аңгылап үлгүрмәгән һәммә нәрсәсегә. Бая түшүндердек-ку, эсләдем. Мен мәсәлән, айыз килеп урды да, сез аңлап үлгүрмәдегез, и уже әйтә торды, "Юмагызыңны чыгарма, көз яшыңны бетте, йыгылма бу якта" дивәттеме? Да? Оша пайтта сез аңлап үлгүрмәяпсыз, нима булып китеп аткан. Халы уны аңлап булмадыгыз, уже адес килеп, адес әйтеп берде айыз. Bugun bilasizmi nima qildi? Sinisini urdi. Shu kichkina qizni urdi-ya, deb o'sha aytib berdi. Hali boyagilarni anglab bo'lmadingiz. Siz siningizni urganini anglab bo'lmadingiz. O'sha oyingizni urganini hali anglab bo'lmadingiz. O'sha adingizga aytib berishdi. Anglashga o'sha 3 ta narsa bo'lib ketdi. A bir kunda million ta narsa bo'lgan bo'lishi mumkin. Ko'chada o'rtog'ingiz ham tosh otgan bo'lishi mumkin shu paytda. Da? Uni ham anglamadingiz. To есть, tushunasiz-a? Anglab ulgurilmagan любой holat, любой axborot ongi ostiga tushib ketaveradi. Da, то есть hammasi ongi ostiga tushib, anaqa aytgandek, Nazmoppa aytgandek, programma holatida, iqrorliklar holatida saqlanib qoladi. Programma yoki iqrorliklar holatida. Вообще чем миссис к нам обоянна, нахан? Да. Яки ума хохлами абсис хазар англиша. Вот, например, эти шеди шок боб калды. Бала уже улы бьотыпты, бала сиблен геплеши бьотыпты дейшадыку. Мана ума хохлама генизды, шунака болады. Ongi ostiga tushib ketadi informatsiya. Ko'rgiz bilgiz kelmaganda tushib ketadi ongi ostingizga. Va necha marta bu hayotda tug'ilgan bo'lsangiz, shuncha marta ongi ostiga tushib ketadi.